15 yoshli Islom Xalilov terakt vaqtida Krokusdan 100 dan ortiq odamni qutqardi. Быстрее! Туда, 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 туда! Все уходите в ту сторону! Меня не убегаем! Все туда, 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 туда! В Экспо, в Экспо! 15 yoshli maktab o'quvchisi Krokus City Hall'da garderobchi bo'lib ishlagan Islom Xalilov xizmatchilarining xonalari orqali chiqish yo'lini ko'rsatib 100 dan ortiq kishining hayotini saqlab qolgan. Bu haqda birinchi bo'lib 112 Telegram kanali xabar tarqatdi. Islom Xalilov Moskva onlayn nashriga konsert zalida 1 yilga yaqin vaqtdan buyon ishlab kelayotganini aytgan. Terakt kuni u soat 16:00 da smenani qabul qilib olgan. Hujum boshlanganda u kuchli ovozlarni eshitgan. Avvaliga buni qandaydir shovqin soluvchi guruh keldi deb o'ylagan. Xalilov zinapoya tomonidan odamlar chopib kelayotganida vaziyatni yaxshi emasligini tushungan. Men harakat qilmasam o'z hayotimni ham, boshqalarnikini ham yo'qotishimni angladim. To'g'risi bu juda qo'rqinchli edi. Men odamlar orasida ekanimda, eshikni ochish uchun kelayotganimda yoki zinadan, yoki eskalatordan kimdir chiqib kelib granata uloqtirishi yoki o't ochishi mumkinligini o'ylardim. Xudoga shukrki, hech narsa ro'y bermadi. Men o'z vaqtida eshikni ochdim va barchani Expo tomonga o'tkazib yuborishga ulgurdim, deydi u. Xalilovning tushuntirishicha, xodim sifatida unga favqulodda holatlarda qanday harakatlanish bo'yicha ko'rsatma berilgan. Shu tufayli u odamlarning xavfsizligini ta'minlash uchun ularni qayerga olib borish kerakligini bilgan. Yakunda u 100 nafar atrofidagi odamni Krokus City Hall'ga yondosh joylashgan Krokus Exponing kirish joyiga olib borgan. O'smirning o'zi oxirgi bo'lib o'tgan. O'zining so'zlariga ko'ra, boshqa hech kim qolmaganiga ishonch hosil qilish uchun onam karaxt holatga tushdi. Shunday ishlarni boshdan o'tkazishga to'g'ri kelgani uchun yig'ladi. Ko'z o'ngimda ro'y bergan barchasi uchun mening o'zim to'g'risini aytsam shok holatdaman. Ko'z o'ngimda bir kishini otishdi. Bu haqda o'ylashdan to'xtamayapman, dedi Xalilov. Ropetli uchun intervyusida Xalilov o'zini qahramon deb hisoblamasligini aytgan. Bu mening ishimning bir qismi edi. Yuzlab odamlar o'lib berishga yo'l qo'ygandan ko'ra o'zingni qurbon qilganing yaxshiroq. Xalilov Moskvaning Spartak klubi muxlisi. Uning qahramonligi haqida ma'lum bo'lganida, klub uni futbolchilar bilan uchrashuvga taklif etib, turli sovg'alar va jamoaning uy uchrashuvlari uchun abonement sovg'a qilgan. Rapper Alisher Morgenstern o'smirga 1 million rubl yuborgan. Men Morgenstern'dan juda minnatdorman. Alisher kabi odamlar borligidan xursandman. Men uning yordamida hayotim osonlashishidan chin dildan xursandman. To'g'risi tilimga so'z kelmayapti, yig'lagim kelyapti, degan Islom Xalilovning o'zi. Podyom nashri yozishicha, uning oilasi bu pullarni kreditlarni yopish uchun ishlatadi. Islom Rossiyada tug'ilgan. Uning ota-onasi Qirg'izistondan. Otasi Baxtiyor Jalolobod viloyati So'zoq tumanidan. Onasi Oypari O'sh oblastida O'zgan tumanidan. Islom oiladagi 3 nafar farzandning eng kattasi. Xalilovni Rossiya musulmonlarining xizmatlari uchun medali bilan taqdirlashgan, deya ma'lum qilgan Rossiya bosh muftiysi Ravil Gaynutdin. O'smirga mukofot keyingi hafta juma namozi vaqtida Moskvadagi Sobor masjidida topshiriladi.